Qani qadrdonlarim, biz bismillah deb bo'lmasam ishni boshladik. Iltimos qilamiz videomiz boshidan bir donagina o'z laykingizni ayamasdan bosib qo'ying. Albatta kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna tugmasini bosib qo'ying. Men siz e'tiboringizga Jizzaxdan klass bedaveradigan jatkani ko'rsatib o'tib ketaman. Jatka, uka jatkalardan ham ko'rsa deb kommentariyani bang'ilab tashlayotgan akalar uchun mana ajoyib bitta beda jatkani ko'rsatib o'tib ketaman. Qiziqqanlarga telefon raqamlarini qoldirib qo'ydik. Xo'p qadrdonlar, klass bedaveradigan jatka sotiladi. Traktor sotiladi. Traktorda yasalgan jatkacha xullas Jizzax Gagarinda ekan. Narxini akamiz endi qo'ldan taxlagan, aniq bir narx bizga bermadilar. Biz imkon qadar ma'lumotlarni olib Telegram kanalimizga chiqazib qo'yamiz. Qiziqqanlar Telegram kanalimizga o'tib olsanglar, ko'rishinglar mumkin. Bu yerga telefon raqamini qoldiraman. 97 484 35 85 telefon raqamlarini qoldirib qo'ydim. Qiziqqanlar Telegram kanalimizda ma'lumotlari, qiziqmaganlar videomizga like bosib kuzatishda davom eting. E'tiboringizda 15-23 sotiladi Xorazmdan. Xo'p qadrdonlar, bunaqa texnikalar bizda kamdan kam uchraydi. Sababi qadrdonlar bunaqa dahshat zo'r texnikani biz topib e'tiboringizga ko'rsatyapmiz. Ko'pchilik so'raganiga binoan. Xo'p qadrdonlar, 15-23 sotiladi texnikamiz Xorazmda ekan. Bu ham Xorazmda ekan, xullas narigi Jizzaxda edi. Jatkamiz. Xullas bu 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Motorchasi 5700 ekan. Narxini akamiz realniy oluvchilarga 205 million qilib beraman debdilar. Qiziqqanlarga 93 503 92 81 Telegram kanalimizga buni avvalroq chiqazib qo'ydik. Bekorga bizga o'ta qilmagan holda realniy oluvchilar aloqaga chiqinglar. Agarda texnika sotilib ketmagan bo'lsa, akamiz chiroyli narxlarda qilib beradi albatta. Nima deymiz? Savdoga baraka tilagan holda biz davom etamiz. Qadrdonlarim, shu yerda bitta narsani aytib o'tib ketay. Albatta texnikalarni ko'rib boryapsiz. Bizni mehnatimizni ozgina bo'lsa-da qadrlasangiz, izohlarda o'z fikringizni qoldiring. Bugun 9-may haftaning shanba kuni, erta yakshanba 10-may sanasida nasib biz Qarshi moshin bozoriga chiqmoqchimiz. Shu yerga izohlarga yozib ketinglar. Qanaqa texnikalar chiqaraylik? Labo, Damas, Spark, Cobalt, Centra va hokazo hamma texnikani yozib ketinglar. Qanaqasidan chiqaraylik? Ko'proq e'tiboringizga har bir fikr biz uchun alohida ahamiyatga ega. O'zingiz bilasiz, bizning obunachilar uchun biz doim harakatdamiz. Xo'p, do'stlar, TTZ les texnikalardan bu, adashmasam, endi rusumli yozilmagan bo'lsa ham. Xullas do'stlar, bu korobka motor yaxshi holatda, balonlari 50-60% holatda, bir kalta zavod bo'ladi. Narxi 35 million, telefon raqami 95 067 37 77 qisqa telefon raqamlariga bog'lansanglar, akamiz chiroyli narxlarda qilib beradi. Kimgadir qiziq bo'lsa, Telegram kanalda batafsil ma'lumotlarni qoldirib ketaman. Qadrdonlar, e'tiboringizda bitta kultivatsiyani ham ko'rsataman. Albatta izohlarda akalarimiz qoldirgan, uka faqat traktor ko'rsatmasdan, traktori jihozlardan ham ko'rsat deb kultivatsiya pulli chizir shunga o'xshash narsalardan albatta ko'rsatib o'taman. Namanganlik akalar bormisizlar? Bitta like qizonmasdan bosib qo'yinglar. Bu Namangandan bo'lgan kultivatsiya sotiladi ekan, aybi yo'q, hamma narsasi bor, tayyor holatda. Texnikaga qo'shish kerak, bosish kerak soqqani, faqat qiladigan ishingiz shu bo'ladi. Narxini akamiz realniy oluvchilarga shu turishga tayyor holatdagi mana yon taraflardan ko'rinishi 24 million kami bor degan Namangan viloyati Popda ekan. Telefon raqam 95 067 26 16 telefon raqamlarini qoldirdim. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Agarda sotilib ketmagan bo'lsa, chiroyli narxlarda qilib beradi. Nimaga sotilib ketmagan bo'lsa deb buni ham aytib o'tib ketaman qadrdonlar. Sababi biz Telegram kanalimizga chiqazib o'tib ketamiz. Telegram kanalida balkim akalarimiz ko'rish bilan sirazi avorish mumkin, savdo bo'lib ketishi mumkin, baraka bo'lishi mumkin. Imkon qadar bizni Telegram kanalimizdan kuzatishga ham harakat qilinglar. Sababi do'stlar, biz ko'proq Telegram kanalimizga chiqazamiz. 4 soat, 5 soat bo'lgan Telegram kanalimizga chiqazgan postlarimiz YouTube kanalimizga keyinroq joylaymiz. Bir kunga bitta post joylasak YouTube kanaliga, bir kunga 30 talab post joylaymiz Telegram kanaliga. O'tib olib, obuna bo'lib qo'yinglar. MTZ 80 sotiladi. Yili 1996-yilda ishlab chiqarilgan, holati nahada turibdi, aybi yo'q. Xullas dokumentlari bor. Narxi 80 million so'm, kami bor albatta. Manzil Samarqand, Narpay tumanida ekan. Telefon raqamlari 95 772 0097 Samarqandlik akalar, Narpaylik akalar bo'lsa, Narpaydan bu texnikamiz 80 MTZ ajoyib holatda turibdi. Olasiz, soqqani bosasiz, motor, korobka, zadniy mos hammasi zo'r. Bir kalta zavod bo'ladi. Faqat soqqani bossanglar bo'ldi. Qiziqqanlarga telefon raqamlarini qoldirdim.
Yanada ma'lumotlar kerak bo'lsa, bundan sara texnikalar kerak bo'lsa, yana aytib o'tib ketaman, bizni Telegram kanalda. Telegram kanalimiz manzilini ham shu yerda aytib o'tib ketaman. Telegram kanal manzili bizning YouTube kanalimiz profiliga shundoqqina kirasiz va orqa fonda havolasi turibdi. Havolani ustiga bosib o'tib bo'ladi. Men esa e'tiboringizga MTZ80 texnikadan yana bittasini ko'rsaman. Rangi ko'k, 4 ta ballonlik bu. Yili 96-yilda ishlab chiqarilgan, holati naqadi turibdi. Aybi yo'q, dokumentlari bor. Narxi realniy oluvchilarga 75 million so'm qilib beramiz, lekin kami bor albatta. Buni ham manzili Samarqand Narpay tumanida ekan. Motor deysizmi, korobka deysizmi, zadniy most deysizmi, hammasi naqadi turibdi. Tayyor holatda, ballonlari 50-60% holatda turibdi. Olasiz u faqat soqqani bossangiz bo'ldi. Qiziqqanlarga telefon raqamlari 95 772 0097 telefon raqamlarini qoldirib qo'ydik. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Qadrdonlarim, iltimos qilamiz, bekorga bezovta qilmagan holda realniy oluvchilar aloqaga chiqinglar. Akamiz chiroyli narxlarda qilib beradi. Albatta, Texnika bozorim kanali sizlar uchun harakatdan to'xtamaydi. Qadrdonlar, bizda 10 ming so'mlik katta skidkali reklama ketyapti. Albatta, reklama xizmatlari kerak bo'lsa, yuqorida aytib o'tgandek 99 766 70 50 qisqa telefon raqamlariga bemalol Telegramni yozib 24/7 ishlaydi. Atiga 10 ming so'mlik reklama xizmatidan 30-mayga qadar foydalanib qolishinglarni tavsiya qilaman. Sabab do'stlar, bu cheklangan. MTZ80 e'tiboringizga 80 ga 2 bitta ko'rsatib o'tib ketaman. Belarus MTZ80 ga 2 holati naqad turibdi, aybi yo'q. MTZ motor qo'yilgan ekan. MTZ80 deb shuning uchun yozgan. Xo'p do'stlar, dokumentlari joyida turibdi. Narxi 47 million so'm. Qiziqqanlarga kami ham bor albatta. Manzil Farg'ona viloyati Toshloqda ekan. Farg'onalik akalar, albatta sizlar uchun mana texnikani ajoyiblaridan ko'rsatib o'taman. Telefon raqami 94 343 20 28 qisqa telefon raqamlariga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Faqat iltimos qilamiz, yana qayta ta'kid aytamizki, bekorga bezovta qilmagan holda realniy oluvchilar aloqaga chiqinglar. Kimgadir bunda sara texnikalar kerak bo'lsa, qayerga murojaat qilib, qayerni kuzatish kerak? Albatta, Telegram kanaliga o'tib olib, Telegram kanalini kuzatish kerak. Ha do'stlar, agarda sizga texnika kerak bo'lsa, agar topolmayotgan bo'lsangiz, siz qidirayotgan texnikani meni o'zimni lichkamga yozsangiz ham albatta topib beraman. Qanaqa texnika bo'lishidan qat'iy nazar, imkon qadar sizlar uchun Texnika bozorim kanali doim harakatdan to'xtamaydi. MTZ80 sotiladi, yili 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Holati naqadi, aybi yo'q, minish kerak faqat. Dokumentlari bor, narxi 120 million so'm, kami bor. Manzili Samarqand Narpay tumanida ekan bu texnikamiz ham. Telefon raqam 95 772 0097 qisqa telefon raqamlariga bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Bu texnikamiz motor deysizmi, korobka deysizmi, zadniy most deysizmi, hamma yeri soz holatda, dokumentlari ham joyida ekan. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Iltimos qilamiz, bekorga bezovta qilmagan holda faqat realniy oluvchilar. Qadrdonlarim, videomiz so'ngida nima ham deymiz, videomiz oxirlab boryapti. Iltimos qilamiz, Texnika bozorim, Traktor savdo bizning kanallarimizni qo'llab-quvvatlagan holda bir donagina like bosing. Albatta, bundan sara texnikalarni ko'rish uchun bizga Telegramdan obuna bo'ling, reaksiyalaringizni doim bosib boring. Biz sizlar uchun harakatdan to'xtamaymiz.